Bugungi sizlarga reklama qilib bermoqchi bo'lgan obyektimiz Chilonzor tumani 17-dahasida joylashgan. Orientir shunda Chilonzor metroning orqasida Novostroykada 125 kvadratli kvartira. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Real Estate Murodni kuzatib boryotganlar. 3 xonali kvartiramizni hozir men sizlarga bitta video obzorini qilib beraman. Bu ko'rib turgan joyda bitta zal. Zalimizni shunaqa katta bo'tdi, bemalol bitta divanli zona, keyin yonida stol qo'yib qo'ysa bo'ladi. Katta zal. Keyin bu yerda kiruvishimiz vhodnoy eshigi bo'tdi joylashgan, yonida встроенный shkafi va ko'rayotganingizda bemalol bu prixoshka shunaqa katta hol sifatida foydalansa bo'ladi. Bo'tdi bemalol televizorni qo'yib qo'y, pasinevni o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Kirishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizda ham bemalol kuxunni garnitur qo'yilganida bemalol yonida ovqatlanib o'tiradigan joyiga sharoiti bor. Oshxonamizning ko'rinishi, keyin bu yerdan dvorimizning ko'rinishi. Dvorimizda ham zakriti dvor ko'rayotganingizda faqat masjidda yashaydigan jitillarni o'zi kiradi. Keyingi xona kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta spalni joylashgan. Bu bo'lsa ikkinchi spalnamiz. Ikkita spalni, bitta katta zal va bitta katta oshxonamiz bo'ldi. O'rtada razdelli sanuzelimiz joylashgan bo'ldi. Vannasi va shundoq yonida sanuzelimiz yonida bitta unitatlari ham bor. Reklama qilib berdik. Bu obyektni joyi egalaridan telefon nomerlarini mana shu yerda yozib qo'yamiz. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni olasizlar. Chilonzordan 3 xonali kvartira qidirganligi 125 kvadrat Novostroykada remonti bilan. Mana shu yerda telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.